2 yoshli bolajonimizni sizlarga ko'rsatmoqchimiz. 2 yoshli bolajonimiz bugun 9-kunlari massaj jarayonimizda. 9 kunning ichida bu bolajonimiz bizga murojaat bilan kelishgan. Tashxislaridagi holatlari juda ham rahimli yetishmovchilik holatlari kuzatilgan. Bolajonimizda eng birinchi ikkala chiza oyoqlarini bir-biriga ustma-ust bo'lib bog'lanib qolish holatlari yuzaga kelgan. Hamda bolamizda ko'krak qafaslaridagi rahim kasalligining alomati ikkinchisi, uchinchisi peshona qismidagi holatlari, to'g'ri aytapsizmi oyijonlari? Shunaqa tashxis bilan kelishgan. Bular ortoped ko'rividan o'tib, so'ngra bizga murojaat bilan kelishgan. Biz mana hozir murojaatimizlar bu oyijonimizning murojaatlarini biz ko'rib turib, bolajonimizni bugun 9-kunimizda massajdagi o'zgarishlar holatlarini shaxsan oyijonlarning o'zlari bilan suhbatlashamiz. Sababi oyijonlarda 9 kun ichida natija olishganini hisobiga oyijonlar juda ham xursandlik bilan bizga rahmat aytyaptilar. Shuning uchun bu bolajonimizni oyijonlari bilan bolajonimizda qanday o'zgarish bo'ldi, nimalardan sezishdi, qanday o'zgarishlarni kuzatib borishdi, shu haqida sizlar bilan birgalikda qizlarjonlar suhbatlashamiz. Oyijonlari, mana bizga murojaat qilganlaringda sizlar albatta ortoped ko'rividan o'tib, so'ngra bizga murojaat qilgansizlar, to'g'rimi? Mana bu holatlarda hozir bolamizda 9-kunida qanday o'zgarish bo'ldi? Nimalarni sezdingiz farzandingizda? Bolamni yurishida juda ham noto'g'ri yurish bo'layotgandi, ichkariga bosyotgandi, tizzasi bir-biriga tegib qolish holatlari bo'layotgandi. Keyin terlash ko'p edi, shu vitaminlar yetishmovchiligidan revmatolog ko'ruvga bordik. Ular aytishdiki, massaj, shunaqa massajistga borsa shunaqa tavsiyalar beradi. Kalsiy xlor, mumiyo yetishmovchiligi shunaqalarni qo'shib o'zlari qilishadi. Men juda ham xursandman. Mashalloh. To'g'risi poliklinikalarga bormoqchi edim. Lekin tashqaridan otsiflarni eshitib, sizga qandaydir yuragim chopdi. Allohga shukr, avvalo Alloh sizni sababchi qilgani uchun ming marta shukr aytaman, behisob shukr. Farzandimni eng birinchi o'rinda yuragida parug'i bor edi. Mashalloh. 2 kundan keyin men sizni massajingizni 2-kuni o'ziga bordim. Parug 1,5 millimetr parug'i bor edi. 2 da 1,5 qolgan edi. 6 oydan keyin kelasiz dedi. Mas nima ko'ryapti, topolmayapti deyish. Mashalloh. Qaranglar, qizlarjonlar, men oyijonning gaplarini bo'lishga majburman. Chunki bu holat juda ham Allohning mo'jizasi. Agar e'tibor berayotgan bo'lsalaring so'zlariga oyijonlarini, farzandimda yurak yetishmovchiligi parok tashxis qo'yilgan deyaptilar. Bizni 2-kunimizdan biz massajni olib turib yana murojaat qildik doktorga debdilar, lekin yurak sohasida umuman parokni topisholmayapti debdilar. Quloq solinglarda men o'zim hayajonlanib ketyapman onajonimiz gaplariga. O'zingiz doktor aytayaptilarki, bu 1,5 bekilib ketishi mumkin, bas yana 6 oydan yana kelinglar deyapti-da. Ishonch hosil qilinmaganida. Keyin mana bolamning ichida ichaklarida muammo bor edi, qabziyatdan. U muammolarni men yechib beraman dedingiz, ichaklariga ishlab beraman dedingiz. 3 kunda вообще o'tsiz dahshat, ichaklari zo'r bo'lib ketdi. Nimasida tomog'ida balg'amlari bor edi. Juda ham qattiq o'pkasida balg'amlar. Nafas yo'llari shamollashadi. Svet qo'yildi, nima qo'yildi? Massajlarda ishlab berdingiz. Balg'amlari ko'chdi, mana hozir bolam mutlaqo sog'lom. Alhamdulillah. Ming bor rahmat. Yana hali birinchi etapda shunchalik o'zgarish. Ikkinchi etapda endi bilmayman. Mashalloh. O'sha paytda bolam sog'lom. Rahmat sizga, Alloh rozi bo'lsin. Ma'lumotlar ko'rmasin. Rahmat. Men gaplarimni bo'ldim qizlarjonlar. Men o'zim hayajonlanib ketyapman, chunki oyijonlari bizga shunaqa quvonib, shunaqa chin dillardan shunaqa bizga izhor etyaptilarki, rahmati farzandlaridagi o'zgarish juda ham Allohning mo'jizasi. Rostdan ham biz alohida har bitta bolamiz bilan kurashamiz, ishlaymiz ular ustida, lekin bu bolajonimizni o'zi tabiiy holatda ham qanaqadir yoqimli,
ajoyib ona o'zi xushchaqchaq, qalbi bilan eng birinchi o'rinda ishonch bilan kirib kelishganda bular. Shuning uchun ham haligi ixlosimiz albatta muhim o'ylaymiz. Shuning uchun bu onajonimiz juda ham bizdan so'ragan talablaridan ziyodasini Alloh mana hali 10 kun bo'lmasdan turib natijasini juda chiroyli natijalarga erishtirdi. Iloyim tani jonlari sog' bo'lsin. Biz qilgan mehnatlarimizdan mana oyijonlarimiz juda ham xursand bo'lishadi. Biz ham bu holatlarni ko'rib turib, albatta yana ham biz sidqi dildan bolajonimizni inshaalloh Alloh bizni xijolat qilmasa, albatta so'ragan natijani berishga xizmatlarida bo'lamiz. Yana bitta murojaatim ayollarga. Massajist to'g'risida adashmaslik kerak ekan. Mana nechta protsedurasiga kelgan ayollarni ko'ryapman. 3-4 ta etap oldim. Umuman nima ko'rmadim. Nima yo'q, plyus yo'q, natija yo'q deb kelishyapti. Men bittada keldim, bittada o'xshadi, Allohga shukr. Qo'lingizlar ko'rmasin, iloyim uzoq umr ko'ring. Bizni bolajonlarimiz shunaqa chiroyli qilib, oyoqlarini, qo'llarini sog'lom qilib bering. Qo'lingizlar ko'rmasin. Mana qizlarjonlar, haqiqiy motivatsiya. Rostdan ham bu sahnalashtirilgan yo'q, bu uyushtirilgan yo'q. Mana oyijonimizni o'zlarini qalblaridagi chiroyli gaplari. Iloyim bu farzandimizga Alloh yana ham xayrlisini, go'zal shifosini o'zi bersin. Bu oyijonimizga juda ham sabr bilan, matonat bilan, har qanday qiyinchilik bilan farzandi uchun kurashayotgan shu qizimizga, shu oyijonimizga o'xshagan onalarimiz ko'paysin. Iloyim farzandlarini rohatini ko'rish hamma oyijonlarimizga nasib qilsin. Aslida biz bularni xizmatlarida soppa-sog' bo'lgan holatlar xizmatlarida bo'laylik. Lekin bunaqangi oyijonlarimizdan biz motivatsiya olib, maza qilib boramiz. Boringizga shukr, katta rahmat, sog' bo'linglar.